Mana hali. Halal. 200 ming so'm bo'ladi. 10 ming, qanday qilib oling? O'rtaga kurak. Samarqanddan Ilhom palon. Shoshma, bittani kamaytiray. Yozing. Ibrohim palon deynovdan. Sarasiyadan Avas palon. Boshma, Ekoga 150 ming so'm puli bu. Omin. Mana halol. Bo'ldi halol, Samarqand bosdi. Samarqand bosdi. Ya seniki ko'ngling bekar Samarqand bor. Bo'ldi hali, bo'ldi hali. Sarasiya bosdi. Ha, izdan yugurib kelma, ekonni olib ket. Mana Ilhom zotini ol Samarqand. Samarqand. Ko'rishidan Shuhrat polvon yozing. Ey, yuqata. Ey. Oltinsaydan Abdulaziz polvon.